Hozir bir minut. Oh, kompotku. Allo, Hojonim, adam siz bilan ko'rishmoqchilar. 3 Bo'ldi. soatdan keyin restoranda ko'rishamiz. Bo'ldi. Unaqa uchrashuvlarni qoldirmaymiz. Tamom, 3 soatdan keyin ko'rishamiz. Xo'p, kutaman. Nima gap? O'rtoq, qaynota uchrashuvga chaqiribdi. To'ydan oldin men bilan gaplashib olmoqchi ekan. Bahonada tanishib olamiz. Yo'q, e? Adajon, adajon, mehribon qilsam. Oh, eriydi-yu. Adajon shu yerdami? Ha, shu yerdalar, yuring. Adajon, Abdulla akam keldilar. Assalomu alaykum, adajon. Shu sovchi qo'ygan yigitni bir sinab ko'rsam. Bilmadim, negadir ko'nglim g'ash. Mayli, adajon, siz nima desangiz shu. Lekin yaxshi yigit. Buni vaqt ko'rsatadi, qizim. Ha? Qotib qolding. Assalomu alaykum. Hamma ko'rgan narsang ham haqiqat bo'lib chiqavermaydi. Birovni mehnatini qadrlamagan meni qizim ham qadriga yetmaydi. Senga beradigan qizim yo'q. Uyingdagi котёл mendan senga sovg'a. Faqat bir gap. Ehtiyot bo'l. Juda ham qattiq qizdiradi. Ketingni kuydirib olma. O'zing aytmoqchi. Endi yo'qolib qolchi.